mana nol itimiz ket sotildi. 3300 dollarga sotildi. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Kommentariyada ko'p yozib qoldirsizlar. Faqat 0 litrdan bo'lsin Azizxonda. Mana talablar uchun 0 litr. Yilini nechoki buni? 84-yil ishlab chiqilgan. Narxini qancha aytasizlar? 2.5 ming dollar. Kraska? Polni qilingan, ha? Polni kraska bo'lgan mana. Ko'rib turasizlar, mo'k asfalt rangi bo'lgan. Balonlari yangi ekan. Hali xizmatini qiladi. Mana motorlarni ko'rib turasizlar, 3 motor. Mashinaga gaz o'rnatilmaganmi, aka? Gaz o'rnatilgan, ha? Gaz o'rnatib, ha, nokan ko'rmay qolman. Gaz o'rnatib bo'lgan, hurmatli obunachilar, akkumulyatorlari yangi. Mana bu yerga nolitiga qiziqqan akalarimiz bordi, telefon qilib kelishaverasizlar narxini. Arzonlardan ko'rsatishni boshladim, hali zo'rlarini videoni oxirida ko'ramiz sizlar xolisa. Mana Polix chexol qilib qo'yilgan. Mashinani ichki salonlarining ko'rinishini ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Magnitofonlarni o'rnatib qo'yilgan, ko'rsatishlar hammasi ishlaydi. Mana ekan temir gazlarni o'rnatib qo'yilgan. Masalan, chiqib bo'lsa. Telefon raqamingizni aytib olasizmi, okey? Assalomu alaykum. Bu savdo nuqtasidan ko'yoldan bir aksiya bo'lgandi. Natijasi zo'r. 2000. Mana. Mana ikki oy oldingi holat mana shu edi. Tepadan olingan rasmi yo'qmi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana bir joydan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holatda surtishni boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilamasa olaveringlar, foydasi bor. Achimaysiz. 90. 124. 124. 83. 73. 73. Telefon qilaverasiz deganlar. Mana hurmatli obunachilar, 0 litrni zo'rlardan ko'rsatdingiz deb yozdilar kommentariyada. Yilini chokka buni? 2009. 2009, ha, qancha aytasiz bundan? 3800. 3800 aytasiz. Baho qilishdimi? 35 qildiq bermadi. 35 ga bermadingiz. 36 bo'lsa haydaysiz. 36 bo'lsa haydaysiz. Kraskasi 2009. 2 3 ta detal sepilgan, lekin hech qat almashmagan. 2 3 ta detalga sepilgan, almashmagan. Yo'q. Hoppa. Mana mashinani motorlarini ko'rib tursizlar, ejektor motor. Hurmatli obunachilar, mashinaga gaz o'rnatilgan, ha, okey, gaz o'rnatilgan. Akkumulyatorlari yangi, ko'rib turibsizlar. Shu 0 litrga qiziqqan obunachilarimiz bordi, ashaddiy muxlislari. Mana, okey, ko'rib turibsizlar, puli ham arzongina ekan. Balonlar yangi ekan, ha, 4 ta balonni yangi qo'yibsiz. Hamma balon. 4 ta balonlarni yangi qo'yilgan. Mana mashinaning salonlari. Hop. Salafonlari qadar qo'yilgan kir bo'lmasligi uchun. Nolitni jinni of qiziqadi yo'qmi? Ana o'sha nolit. Gaz balon o'rnatib qo'ygan 65 talik balonlar bor mana. Zapaskalari ham o'xo joyda. Telefon raqamingizni aytib o'ring aka. 97-lik. 724 50-20. Nargisi ham sizga? Ha, 2012. Mana Nargi mosh 0 litr ham hozir akamizga qaraydi. 2012 oxiri. Qancha aytasiz buni? 4.5 ming deyapman mana. 4.5 ming kraskasi qanaqa? Mana shu eshigida bor, orqada petno bor. Mana kirilovda, mana bu joyda orqada, orqada petno bor. Motorlar ejektor motor. Akkumulyatorlari yangi. Mashina, akkumulyatori yangi. 100 ming yurgan bu. Bu benzinda yurgan, ha, YouTube'da, okey. Benzin gaz qo'yilmagan bu. Benzinda yurgan, ha, bu. Benzinda yurgan mashina. Mana balonlari yangi ekan, ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Mana bu yerda mana. Okey, telefon raqamlari hammasi ko'rsatilgan. Robek ham endi 100 ming yuribdi. Mana salonlari ichki ko'rinishlar. Hmm.
Sizni ko'rishlaringiz hammasini to'xtatsizlar. Full mashina mana. Dizelda yurgan mashina, gaz o'rnatilmagan zapaskalarimiz turibdi. Hali. Telefon raqam o'sha vratga qaraydi. Mana navbatdagi 07-imiz 2002-yil ishlab chiqilgan. Bunisining narxini qancha atos? 3000. Kraskasi qanaqa buni? Sochilgan-a kraska? O'g'ir kaltaga yo'mi uni? Yo'q, unaqa yo'q. Cho'tki mashina, aksiklarni ham bor. Mana motorlarni ko'rib turibsizlar, gaz balon o'rnatib qo'yilgan. 6 motor. Motorlarda rasxatimiz yo'q, ha? Yo'q. Akkumulyatorlar yangi. Ko'rib turibsizlar. 4 ta balon yangi. 4 ta balon yangi, ha? Tom mana joylar kraska bo'lgan ekan-a? O'sha pasta anaqa qilingan emas, chirmaslik kerak, nima deydi anu? Gravatex. Bo'ldi, okey. Orqasi bor, orqasi. Mana temir gaz balonlarni o'rnatib qo'yilgan. Turibsizlar. Mana bu yerda kalpaklari ham bor ekan. Mana telefon raqami o'sha, telefon qilib bemalol zakaz qila olasizlar. Mana navbatdagi 07-imiz 84-yil ishlab chiqarilgan-a. Narxini qancha atos, aka? 2400 baho qilishdimi? Qancha qilishdi? 2000 ga bermadingiz. Kraska polisti bo'lganmi? Polnisti kraska bo'lgan. Mana mashinani ko'rib turibsizlar. Chakadiskalarni o'rnatib qo'yilgan. Mana bu yerda ozgina chaqa chiqqanlari bor ekan. Motorlarni ko'rib turibsizlar. Bir motor. Mana akkumulyatorlar yangi. Mashinaga gaz o'rnatilmagan-a, aka. Benzinda yurgan mashina. Silindr. Motorlar silindr qilingan ekan. Magnetofonlar o'rnatib qo'yilgan, skorchlarimizni hammasini ko'rib turibsizlar, barlarni. Mana bu yerda telefon raqamlarini ko'rsatib qo'ygan. 97 702 22 29 ga telefon qila olasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagi 07-imiz 2008 dedingizmi aka buni? Qancha atasiz narxini? 3300. 3300 a? Baho qilishdim. 3000 ga bermadingiz. 3100 ga berasiz buni? 3100 ga berasiz. Kraskasi qanaqa aka? Asijit qilingan a? Mana mashinani ko'rinishi, hurmatli obunachi ko'rib turibsizlar. Mana bu yerda ma'lumotlarni qoldirilgan. 94 693 13 13 ga telefon qila olasizlar. Motorlari mana injektor motor ko'rib turibsizlar, hali motorlar ochilmagan-a, 6 motor. Xo'p, gaz o'rnatilgan mashinaga. Akkumulyatorlar yangi. Motorlarda rasxati yo'q. Qanday? Sidenerasetdi. Qarang. Sidenerasetdi-a? Mana polik chexol qilib qo'yilgan mashinaga. Rasetli sidenlarni o'rnatib, barli o'rnatib qo'yilgan. Ruchni bilan ishlaydi, ko'rsizlar, ko'rib turibsizlar. Gaz. Magnetofonlar o'rnatib qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. Orqasini ochib qo'ying, aka. Qana ga, kaprom bo'lam, aka? Temir balon taqiladi. Temir balon taqiladi. Temir balon bor. Polni shunga. Polni shunga qilingan temir balon uyda bor, ha? Qadalar. Turibsizlar. Telefon raqamlarini akani ko'rsatdim, bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi 07-imiz qizil rangda ko'rib turibsizlar, yilini choki buni. 83-yil ishlab chiqilgan. Narxini qancha atos? 2300 atos. Baho qilishdimi? 1800 ga bermadingiz. Mana balonlarni ko'rib turibsizlar, yangi, hali xizmatini qiladi.
Kraska polnisi bo'lgan, aka? Polni kraska bo'lgan. Mana motorlari 3 motor, hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar. Delcor akkumulyatorlar o'rnatilgan, mashinaga gaz bo'lgan. Mana salonlari, ko'rib turibsizlar. O'lik chexol qilib qo'yilgan. Skorchlar havasi mana ruchnoyda ishlaydi. Standart bortli buzoqmi? Shofer bo'lmaydi. Ha? Telefon raqamingizni aytavering, brat. 429-97-li. Kudi nechili? 97-li. 429-8448. 8448, shu raqamga telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana 07-imiz ket sotildi. $3,300 sotildi. Baraka bo'ldi. Yilini chekanmi? 91-yil 07 mana ketdi. Sostenasi вообще zo'r ekan, ko'rib turibsizlar. Mana hurmatli obunachilar, o'sha 07ni zo'rlaridan ko'rsating deganingiz uchun yilini choka buni. 2011-yil ishlab chiqilgan. Narxini qancha aytasiz? 5000. 5000 aytasiz, baho qilishdimi? Qancha? 48. 48ga bermadingiz. Tur 9ga berib yuboramizmi? Gaplashamiz. 8 kelani o'rnatib qo'yilgan mashinaga, mana ko'rib turibsizlar. Hurmatli obunachilar, kraskasi qanaqa? Hozir ravno. Mana bu yerda mana ma'lumotlarni ko'rsatib qo'yilgan 2011-yil 99-833-95 o'nga telefon qilaverasizlar. Mana shu ishlaydi. Mashinaning sostenasi normal holatda, vobshe udar. Polik chexol qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. Magnitofon o'rnatib qo'yilgan, barlarni qo'yilgan mashinaga. Ko'rib turibsizlar. Gaz o'rnatilgan bunga, aka? Gaz o'rnatilmagan. Mana motorlarni ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. 3 motor, akkumulyatorlarni yangi ekan hali. Gaz o'rnatilmagan, benzinda yurgan. Telefon raqamini ko'rsatdim, bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin.